Zarilmasang, man ham o'qiganman bir yil oldin. Bir tiyinga qimmat. Voy, Munis. Voy, Shohista. Qalaysan? Yaxshimisan? O'zing yaxshimisan? Nima qilib yuribsan bu yerda, Shohista? Voy, Munis, bolalar massaj kursida o'qimoqchi edim. Mahmudda Nazokat 79 o'quv kursi bor ekan, shu yerga yozilgani keluvdim. Voy, zarilmasang, man ham o'qiganman bir yil oldin. Bir tiyinga qimmat. Voy, Munis, ishlamayapsanmi? Mana shu yerda o'qibman, няня bo'lib ishlab yuribman. Bo'pti, o'rta oshashyotgandim, gaplashamiz. Mayli, Munis. Voy, o'qimoqchi edim-u, man endi nima qilaman? O'zing ham ishonmasang, orzularing ushalmaydi. O'zingga o'zing ishonmasang, hech kim ishonmaydi. Xohlasang ucha. Voy, Munis. Voy, Qalaysan? Yaxshimisan? Tuzukmisan? Voy, mashinalar oldingmi? Ha, Munis, bir yil oldin Nazokat opamlarda o'qidimda, hozir Qushbegi filiallarida master bo'lib ishlayapman. Voy, Munis, rosti patsientlarim kutib qoldi-da, man ketdim, xo'p, ishga shoshyotgandim. Ko'rishamiz, xo'p, sog' bo'lgin. Voy, man ham o'sha paytda praktikaligi vaqtida kelib o'qisam bo'larkan, man ham mashinalar olardim. Hurmatli ayollar, bu shunchaki videorolik emas. Bu shogirdlarim hayotidan olingan. Hammasi o'zinglarning qo'linglarda qolgan gap. Intilganga tole yor.